qabrdagilar o'lganlar tiriklarni gapini eshitadimi eshitmaydimi bu borada ulamolar o'rtasida xilof bor bir guruh ulamolar sen o'liklarga eshittirib eshittiruvchi emassan bu qur'onni degan oyat kalimadan kelib chiqib o'liklar eshitmaydi degan gapni aytadi yana boshqa dalillarni ham aytishadi lekin rasul akam alayhiavassalam badr g'azotida mushriklardan o'lganlarni quduqqa tashlashgandan keyin o'liklarini kelib payg'ambar alayhisalotu robbinglar sizlarga va'da qilgan o'sha azobni mana topdinglarmi endi deydilar shunda hazrati umar roziyallohu anhu ey allohning rasuli ular bizni eshitishadimi dediler. Şimdi Resulümüz Aleyhisselam ha. Sizlerden hem de bunlar hazı yakışı Diyenler. Bu ve bu -um hoşgen delillerini kirtirdiler ulamalarımız. Cümleden Resulümüz Aleyhissalatu Vesselam adetten kabristan'a kirgen de ne dua kılardılar. Salam verirdiler. Esselamu alaykum. dâra qavmi mu'minin ve inna inshallah bikum lahiqun. nes'elullaha lana ve lekumul afiyyah ey mo'minlar diyori ahli ey qabriston ahli sizlarga allohni salomi bo'lsin inshoalloh biz ham sizlarga yetib kelamiz sizlar uchun ham biz uchun ham allohdan ofiyat so'raymiz sizlar bizni o'tmishimizsiz biz sizlarning kelajagingizmiz dedilar agar mana shu gapni o'ilar qabristondagilar eshitishi ehtimoli bo'lmasa bu gapni aytishda nima ahamiyati bor demak eshitadi ular deydi ikkinchi guruh ulamolar lekin bu boradagi dalillarni chuqur o'rgangan fuqarolarimiz aytadilarki o'liklarning tiriklarni eshitishi allohning irodasiga bog'liq bo'ladi o'liklar tiriklarni eshitadi degani bo'ldi o'liklar dunyodagi hamma gapni kim nima desa hammasini eshitib bilib turadi degani ham emas yoyinki o'liklar nima bo'lsa ham hech narsani bilmaydi <gülme> eshitmaydi yo'q bo'lib ketdi ular degani ham emas ular barzax degan shunday bir olamdaki olloh subhana va taolo o'sha olamga ularning qulog'ini o'sha olamda ularning qulog'ini bu dunyoga qancha ochsa shuni eshitadi nimani ko'rsatsa shuni ko'radi nimani eshittirsa shuni eshitadi tamom qabrga borib siz borib ota onangizga borib salom berasiz haqqiga duo qilasiz umidki olloh eshittiradi lekin bo'ldi eshitdi hamma yo'q bo'ldi bitdi aniq eshitdi dey inshaalloh olloh eshittiradi nega allohning adolati shu siz tarahhum qilib bir mo'min birodaringiz ota onangizga salom aytyapsizmi sunnatga muvofiq deb alloh inshaalloh eshittiradi lekin ular o'ta tirik odamni singari hamma yo'g'ini bilib turadi degani ham emas hadisda kelgan endi rasululloh kam alayhisalotu vassallam aytganlar qabrga qo'yilgandan keyin odamlarning oyoq tovushlari tugashi bilan munkar kiradi o'sha hadisda ham qabrdagi odam ovoz eshitishiga bir ishora bor lekin aksiga dalolat qiluvchi dalillar ham bor ular o'lgan va hokazomingi masalan necha ming yillik o'lib ketgan odamlar bor shuning uchun eng yaxshi xulosa shuki olloh istagan kishisiga bu dunyoning gaplarini eshittiradi amalini ko'rsatadi payg'ambar alaysalot vassalom bir hadislarda aytganlar sizlarni amallaringlar o'zinglarni o'tgan yaqinlaringlarga ko'rsatiladi yaxshi bo'lsa xursand bo'lishadi aksincha bo'lsa nojon bo'lib duo qilishadiki yo rab bizni hidoyat qilganingdek ularni ham hidoyat qilmaguncha o'ldirmagin deyishadi bu hadis demak o'tganlarga tiriklarni ba'zi amallari ko'rsatilishi ham borligini anglatadi bu shunga o'xshaydiki masalan biz bu dunyoda hozir g'aybni ko'rolmaymizku lekin olloh pardani ko'rs ko'tarsa ko'radi ba'zi valiylar masalan qabrni ko'rgan olloh istagan paytda kashf qilib bizga g'ayib olamini ko'rsatgani kabi ularga g'ayb olamidagilarga istagan paytda pardani ochib bu dunyoni ko'rsatadi bu dunyoni amalini ko'rsatadi bu dunyodagi so'zni eshittiradi mana shu eng yaxshi va eng to'g'ri e, xulosa deb aytadi ko'pchilik ulamolarimiz allohu alam o'zi asli qabrlar unaqa saqlab qolinish kerak emas lekin taniqli ulamolar buyuk zotlarni qabrlari saqlanib qoladi nima uchun mana oddiy odam oddiy odam vafot etgandan keyin uni ziyorat qilishga oshiqadigan odam aytyapmiz ikkita uchta avloddan keyin yo'q bo'lmaydi lekin masalan imom buxoriyni eshitganki odam ming yildan keyin ham shu odamni ziyorat qilsam deydimi deydi, deydi. unaqa odamni qabri saqlanadi ular bir jihatdan bir jihatdan islomning ilmning ramziga aylangani uchun ularni yodini saqlash ilmga targ'ib e, dinga bir tayanch bo'lishi mumkin ikkinchi jihatdan ularni ziyorat qiluvchilari ularni avlodidan keyin tugab qolmaydi ularning ziyoratchilari uchta to'rtta avloddan keyin emas mana ming yil ikki yuz yildan beri ham tugayotgani yo'q u dunyoni qayer joylaridan odamlar imom buxoriyni ziyoratini qilaman deb keladi biz mana xorijga e, chiqqanimizda shayxlar bilan ko'rishdik hamma imom buxoriyni birinchi tilga oladi imom termizi imom moturudiyni va doim aytadiki o'zbekistonga borgimiz keladi nima uchun shahar tomosha qilishga emas ulug'larni ziyorat qilgani borgimiz keladi ularni biz ilmidan foydalanyapmiz borib insoniy tuyg'u bu ularni o'sha hokimlar oldiga borib duo qilib ziyoratlarni qilib bir fayz topgimiz keladi deydi hamma ulamolarni bu suhbatida bu orzu bor xususan ba'zi bir olimlar kelib mana shu mashoyihlarni ziyoratidan o'zgacha bir o'zlarida baraka sezsa borib aytadi o'z Öz o'zidan demak ularni qabrlarini saqlash ham mantiqiy jihatdan ham voqe jihatdan taqozoi hol bo'ladi ammo oddiy odamlarga bu hojati yo'q xulosa shu bu kishi so'rayaptilarki o'z joniga qasd qilgan odamning ham shundoq parvardiyoro iymon bilan ketgan azizlarimizga savoblarini yetkazin